Matbuot anjumanimizning ikkinchi qismini boshlaymiz. Nasab bosh murabbiyi Ro'ziqul Sadullayevich, avvalambor sizni bugungi g'alaba bilan tabriklaymiz. O'yin haqida o'z fikr mulohazalaringizni bildirsangiz. Tabrik uchun rahmat. Men ham barchani bugungi g'alaba bilan tabriklaymiz. G'alaba uchun ham, Bobur uchun ham juda ham xursandmiz. Chunki Boburga ham juda bu gol zarur edi. G'alaba biz uchun bunga erishganimizdan xursandmiz. O'yin hammasi nazoratimizda bo'ldi menimcha. Xotirjam, ishonchli g'alabaga erishdik. Chunki tezkor golimiz ham o'yinimizni ancha yengillashtirdi. O'sha uchun Lokomotiv jamoasi sal ochilishga majbur bo'ldi. Bu biz uchun qo'l keldi deb o'ylayman. Chunki Lokomotiv jamoasi ham bugun o'yinda 5-4-1 sxemasida o'ynadi. Biz juda ham bizga kerak edi o'sha tezkor gol, raqib darvozasiga gol urishimiz. Bu bizning ishimizni yengillashtiradi. Bugun amalda ham shunday bo'ldi. Savollar. Marhamat. Rahmat. Bu sorochun sof qurtdan keyingi yetakchi o'yinchilarga darsh vaqtlarmi yoki raqibga nisbatan tanlaganmi? Buni ko'p tomonlari bor edi. Agar e'tibor qilgan bo'lsanglar, bugun zaxirada o'tirganlar ko'proq o'yin amaliyotiga ega bo'lib, ozgina toliqish bor edi ularda. Bu birinchi sabab. Ikkinchi sababi biz pozitsiya bo'yicha o'zgarishlar qildik. Bu Boburni Zoranning o'rniga chiqishi, o'rtada Silvaning o'rniga Silva chiqishi, Jabaning o'rniga. Bular pozitsion o'zgarishlar. Kenjabayev ham o'rniga Temurda chiqishi pozitsion. Biz bu o'sha pozitsiyada bu o'yinchilarni ushlab turibmiz. Kerakli paytda chiqarganimizda bizga yordam berdi. O'sha finaldagi o'yinda bularni chiqishi ancha o'yinni o'zgartirgan edi. O'sha uchun mana ko'ryapsizlar bir necha sababi bor. Yigitlarda ishtiyoq, bugungi o'yinga bo'lgan qiziqish borligini biz ko'rdik. O'sha uchun ishonch bilan ularga imkoniyat berdik. Menimcha yomon harakat qilmadi, barchasi o'z ish vazifasini yaxshi bajarishdi. Yana savol beraman. Siz tushundim savolingizni. Oldin ham aytib o'tganman, futboldamiz, biz futboldagi insonlarimiz, muhokama har doim bo'ladi. Kimdir o'zining fikrini bildiradi. O'sha uchun bu narsaga har doim tayyor bo'lganmiz. E'tibor ko'p bunga chuqur e'tibor bermaymiz. Chunki agar futbolchilar ham bunga e'tibor qiladigan bo'lsa, o'ziga ko'proq bir zarar bo'lishi mumkin. O'sha uchun biz kimni taklif qilganimiz bilan bilamiz, ba'zi bir o'yinchilar hamma joyda uchrab turadi, kirishib ketadi, kirishib ketmaydi. Lekin oxirgi o'yinlar ko'rsatyaptiki, yigitlarimiz hammasi o'sha talabimizni bir-birini tushunish, o'sha yaxshi tarafga o'zgaryapti. Bu albatta bizni quvontiradi. Savol. So'ramoqchi bo'lganim, Lokomotiv shu davr oralig'ida nimasidan asab uchun noqulay bo'lib kelgan? Tushundim. Statistika bo'yicha biz ularni yutolmayotgan ekanmizmi? Shunaqa ma'lumot berilgan. 18 yildan beri. 2018 yil oxirigacha statistika berildi. Bu statistikaga qaramagan ekanman, lekin bu qora an'anani buzganimizdan bundan ham yana xursandmiz. Ajratmagan bo'lardim endi bu jamoa bilan. Qanchalik biz o'sha omadli o'ynaganmiz, omadsiz o'ynaganmiz. O'sha uchun
agar shu statistika haqiqatda ma'lumot to'g'ri bo'lsa, bu bugungi g'alabamiz, значит, biz uchun juda ham muhim bo'lgan ekan. Lekin bunga o'yin oldi, bundan xabarim yo'q edi, bunga e'tibor qaratmagan edim. Chunki asosiy bugun g'alabani o'ylab maydonga chiqdik, buni bajardik, bundan juda ham xursandmiz. O'zi chempionat o'yinlarini ko'ryapsizlar, faqat Lokomotiv emas, har bir o'yinda jiddiy yondoshish kerak. O'tkinchi o'yin yo'q, hamma jamoalar yaxshi harakat qilyapti. O'sha uchun bu yilgi chempionat balki eng kam jamg'arib ham kimdir chempionlikka ega bo'lishi mumkin-da. Chunki hozir agar hisoblab ko'rsanglar, hamma jamoada yo'qotishlar, ochkolar yo'qotishlar ko'p ishtirob turibdi-da. O'sha uchun barqaror yo'q degandek ko'rinyapti-da. O'sha uchun har bir o'yinga jiddiy yondashmasangiz yoki raqibni qaysir mensimasdan harakat qilsangiz, bu yomon oqibatlarga olib ketishi mumkin. O'sha uchun statistikaga qaramadik, tablitsaga ham qaraganimiz yo'q, jadvalga. Bilamiz, Lokomotiv o'yinchilari tajribali, yoshlari ham bor, juda katta tajribaga ega o'yinchilar bor. O'sha uchun bu o'yinga biz jiddiy yondashdik. Yana bir o'yin bilan bog'liq savol, o'sha futbolchilar ayni chempionat o'yinlarida yugurish natijasi ularni aniqlab berish uchun moslamalar bilan harakat qilishadi. Men so'ramoqchi bo'lganim, o'tgan kubok finalida oylik bozorda shu moslamasiga ko'zim tushdi. So'ramoqchi bo'lganim, murabbiy sifatida, bosh murabbiy sifatida eng mehnatkash o'sha bandlar natijalarini taqdim qilib turasizmi? Mehnatkash. Albatta. Albatta, albatta, albatta. Bu avvalo bizga qo'yilgan talab. Chunki terma jamoada tarafdan ham, PFL tarafdan ham, O'zbekiston futbol federatsiyasi tarafdan ham har bir jamoaga bu narsa berilgan va taqish shart. Bu birinchidan. Chunki o'sha futbolchilarni jismoniy holatini, tiklanish jarayonini ularga ham informatsiya kelib turadi. Chunki hamma jamoada terma jamoa a'zolari bor. O'sha uchun bu axborot, bu xabar ularga har doim yetib turadi. Bu o'zimiz uchun, murabbiylar uchun juda ham kerakli narsa-da bu. Chunki o'sha siz aytgan hozir kim ko'p yuguryapti, kim tez yuguryapti, hamma narsasini ko'rsatib beradigan narsa. O'sha uchun biz bundan chuqur foydalanamiz. Har bir o'yindan keyin yigitlar qancha yugurishdi, qancha tez yugurishdi, qaysi o'yinchida o'sha tiklanish jarayoni kech bo'ldi, tez bo'lyapti, o'sha narsaga e'tibor qaratamiz. Juda ham muhimda bu narsa. Shuning bizga yaxshi axborot beradi bu narsa. Har o'yinga biz taqib tushyapmiz, yigitlarni jismoniy holati, tiklanish jarayoni informatsiya bizga to'liq bo'lib turadi. Endi hozir ta'kidlab o'tdingiz, qaysi o'yinchilar ko'proq o'sha mehnati ko'rinyapti deb. Hamma o'yinchilarimizda stabil deb bemalol ayta olaman, lekin ba'zi bir o'yinda-da kimdir 13 km undan ham oshiq. Olaylik, mana oxirgi finalda Oybek 13 dan oshiq ko'proq yugurdi. Undan oldingi o'yinda, qaysir o'yinda Kenjabayev undan ko'proq yugurdi. Sharof, Jigavuriyda ham o'sha narsalar ko'p ko'rinadi, chunki harakatda bo'ladi ular. Tez yuguradigan o'yinchilarni ham haqidagi informatsiya ham sizga keladi. Bu narsa o'zlaringiz ham bilasizlar, kim tez yuguradi masofalarga, bu narsa ham ko'p. Lekin ko'p harakatda bo'ladigan o'yinchilarni o'sha distansiyasi yuqori chiqadi. 13, 12 bizda eng kam uchraydiganlar 9 dan o'tib harakat qilishyapti. Bu albatta kamroq, lekin ba'zida markaziy himoyachilar, yarim himoyachilar bu narsa ko'p ko'rsatilmaydi. Undan oshmasligi mumkin ularniki. Lekin qanot o'yinchilari, hujumchilar yoki o'sha hujumga yaqin bo'lgan o'yinchilar ular ko'p harakatda bo'ladi, ularniki undan oshib ketadi. Keyingi darvozabonimiz qaytnomi kiritilmadi bugun. Oldingi nimalarda bor? Bizda 3ta endi darvozabon bor. O'tgan o'yin Umidni Zayevga kiritdik, bugun Zafar Zayevga kirishga qaror qildik. Umid tayyormi o'zi? Tayyor, tayyor. Uchalasi ham yaxshi, umumiy mashg'ulotda qatnashyapti. Muvaffaqiyat tilaymiz keyingi o'yinlarda. Rahmat, katta rahmat. Yaxshi dam olinglar.